Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun kech bo'lishiga qaramasdan biz hali ham ishimizda davom etyapmiz. Bir mijozimiz kelib Galaxy S24 FE telefonni oldilar. Mana yoningizga ochamiz xuddi hozir. Buni qarang. Ha, ochilishiga ishtahomand bo'lgan odamlar. Judayam zo'r, juda zo'r. Samsung Galaxy S24. Voy. Mana tashqi ko'rinishi. Hurmatli obunachilar, sizlar ham bemalol Premium Gadget do'koniga kelib, o'zingiz xohlagan turdagi telefon yoki aksessuarlarni naqd pul yoki muddatli to'lov asosida xarid qilishingiz mumkin. Sizlarni Premium Gadgetga kutib qolamiz. Premium Gadget eng ishonchlisini sizlarga tavsiya qiladi.